Mark! Mark! Menga qara. Mana yangi yil ham yaqinlashyapti. Pul ishlash kerak. Pul hozir qayerda? Kimda bo'ladi ko'p? Albatta pistachi xolada bo'ladi. Qanaqa pistachi xolada? Ahmoq! Hozir hamma pul o'yinchoqlar do'konida bo'ladi, Mark. O'yinchoqlar do'koni archa yonida bo'ladi. Archa yoniga hamma bolajonlar ota-onalari bilan nima olib keladi? Xoroz qalop keladi, Gari. Ahmoq, qanaqa xoroz ham? Pul olib keladi, biz bu pullarni o'maramiz. To'g'ri aytasan, Gari. Pulda biz boshlaymiz. Boshladik. Elektr chirog'i va gaz bo'lmagan vaqtlarda bizning yurtimizdan Al-Xorazmiy, Ibn Sino, Beruniy kabi ulug' allomalarimiz chiqishgan. Yana shunday insonlar ko'paysin deb hozirgi kunda ham tez-tez svet va gazlarni o'chirib turishibdi. Shunday ekan siz bu holatdan hech xafa bo'lmang, aksincha xursand bo'ling. Axir bular yangi innovatsion g'oyalar-ku. Ilmi Tolib ustozi G'olibdan so'radi. Ayting-chi ustoz, o'zimdagi kamchiliklarni qanday bilsam bo'ladi? Ustoz javob berdi. Bo'tam, xotiningni biror-bir kamchiligini to'ppa-to'g'ri yuziga aytsang, nafaqat o'zingni kamchiligingni, balki butun urug' aymog'ingni kamchiligini bilib olasan. Bir katta bir binoni ichida narx-navo liftni knopkasini bosib turganmishdi. Bir payt liftni eshigi ochilib, shuna qarasa, liftni ichida oylik turganmish. Narx-navo oylikka qarab, yuqorigami? Desa oylik yo'q, pastga debdi. Ayo uzr, men yuqoriga chiqishim kerak edi, degan ekan narx-navo. Xo'p, mana hurmatli deputatlar, majlisimiz ham oxirlab qoldi. Endi mana shu majlisda ko'rib chiqilgan kamchiliklarni amalda biz to'g'rilashimiz kerak. Chunki xalqimiz bizga ishonib bizni sayladi, bizni tanladi. Demak, biz ularni ishonchini oqlashimiz kerak. Sotib oldim deb uxlamang. Sotib oldim deb uyg'oning. Uzr kechirasiz, ko'zim ketib qopti. Kecha kunduz xalq dardi bilan yuramiz, shunga uxlashga vaqt ham yo'q. Lekin hamma gapingizni eshitdim men. Bajaramiz. Tilda, amalda bajaramiz. Uzr. Alo. Dadasi bugun qanaqa kun bilasizmi? Bilmasam qanaqa kun bugun. Ishlar bilan bo'lib qanaqa kunligim esimda yo'q, xotin. A bugun payshanba, osh qildim. Rostanmi? Yo'lda bo'l, cho'lda bo'l, payshanba kuni uyda bo'l. Kuygan jo'ja tayyorlash usuli. Xullas, hozir men sizlarga kuygan jo'jani tayyorlash usulini o'rgataman. Xullas, jo'jani olasiz, har xil ziravorlar bilan marinovka qilasiz. So'ng qizib turgan duxovkaga shuni tiqasiz. Keyin qo'lga telefonni olib, Instagramga kirasiz. Shu to'shu kuygan hid chiqmaguncha siz ham telefondan boshingizni ko'tarmaysiz. Keyin kuygan hid chiqqandan keyin "Voy! Jo'ja nima bo'ldi?" degan gap o'zi siz xolamasangiz ham, gapirmasangiz ham og'zidan chiqib ketadi o'zi. Keyin sekin turib borib, duxovkani ochib, shuna qarasangiz, kuygan jo'ja tayyor. Yoqimli ishtaha. Qo'ydan. Mana shoir Ahad Qayyum mashinalarga nomer olibdilar, 3 ta 7 600 million so'm olibdilar. Endi
bu narxni eshitib ko'pchilik "Oo" deyordi. Lekin men xursandman. Men juda ham xursand bo'ldim. Mayli, necha pulga olgan bo'lsa ham shu bola nomer oldi. A shu pulga bu kino olganda nima bo'lardi, bilasizmi? Xalqni o'yladi bu bola. Xalqni asab qilmay bo'ldi men. Bo'ldi, kerak emas deb shu bola ko'zini shuna yumdida nomer olib qo'ya qoldi. Agar kino olganda bu pulga kamida bu 10 ta kino olgan bo'lardi. O kinolarni ko'rib qancha odam kamida infekt bo'lardi. Lekin shu xalqni o'yladi shu bola. Yo'q, qilmayman bo'ldi, men bo'ldi kino olmayman. Deb ko'zini yumdida shu nomerda olib qo'ya qoldi. Baraka topsin. Rahmat Ahad qo'yim sizga, joningiz sog' bo'lsin. To'g'ri ish qildingiz, o'zingiz uchun ham, xalq uchun ham foydali ish qildingiz. Hurmatli erga tegmoqchi bo'lgan qizlar. Mayli kimga tegsanglar ham tegiylar. Lekin taksist, damasçı, umuman mana bu gazda yuradigan haydovchilarga erga tegmaydi. Sababi ular kunduz yo'lda bo'lsa, kechasi bilan zapravkada uchratdi bu. U erga tegdinglarmi, tegmadinglarmi, u farqiga ham bormaysiz. Ayniqsa mana bu Andijonlik yangi kelinlar bu narsani juda ham yaxshi tushunishadi. Maslahatim svarshik yerga tegiylar. Chunki svarshik tok bilan ishlaydi. Endi tok bo'lmagandan keyin majbur uyda o'tiradi. Xullas, men uylanmadim, xotin topolmadim. Qancha yo'lon berdim, menga xotin kerak deb, lekin foydasi bo'lmadi. To'g'risi xotin qidirib, xotin izlab xor bo'ldim, to'g'risi. Xotin qidirib xor bo'ldim. Shunga endi Ahad qayumonligiga bormoqchiman. Xorlangan bo'ydoq degan kino olsa men haqimda o'sha kinoda bosh rolni o'ynamoqchiman. Chunki xorlangan kelin, xorlangan qaynona, xorlangan hakam hammasini oldi bitta shu xo'rlangan bo'ydoq qo'lida. Shuni ham olsa yaxshi bo'lardi. Men o'zim bosh rolni o'ynayman. Ahadjon, hozir uydagi molimizga kuniga 6 mahal ovqat beryapmiz. Yo, uni semirtirib ko'proq go'sht qilish uchun emas. Ko'proq tappi qilish uchun ko'proq ovqat beryapmiz. Hozir bizga go'shtdan ko'ra tappi muhimroq. Shuning uchun o'zimiz yemasak ham shu molga beryapmiz. Ko'proq tappi qilaylik deb.